Urgatga emas, yo'lga qilishdi. Qani mana Yoqilbek o'zi. Aka-uka adminlari keldi. Dehqonchilar Yoqilbek akamiz 30 ming dollar yutgan. Assalomu alaykum. Kelinglar. Charchamayapsizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Keldinglarmi? Qani? Assalomu alaykum. Qani ichkariga? Ichkariga qani? Bos. Abbasali. Allah'ım başlayarken günümüzde hayırlı bereketli bilsin Allah'ım şu hayırlı işlerde sizlerden çarçamayın. Allahu akbar. Hammamizga nasib qilsin. Rahmat. YouTube. Ortaga ishlar zo'r. Ishlarda ham nihoyatda ko'p yutyapti. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimiz aziz obunachilari. Birinchi superkassa Glowniy priz 30 ming dollar. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa Dehqonchilik qishlog'i. Dehqonchilik qishlog'iga keldik. Akamiz o'zini uyiga keldik, o'zini mahallasiga keldik. Mana o'ziga topshiramiz. Ukalari bor ekan. Hammalarga shunday kunlar nasib qilsin aziz obunachillar. Hammalar bilan shunaqa dasturxonlarda ko'rishlar nasib qilsin. Hammalarga обязательно omad, hammalar bilan albatta ko'rishamiz. Qarsaylar. Olsun. Nasib qilsin. Aka bu yer qayer? Bu Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tuman Dehqonchilik qishlog'i. Shu birinchi super turdan ishlarda o'zanchadan beri kuzataman, yildan beri. Havas qilaman yetganlarga. Shular qatorida men ham o'ynadim birinchi super turdan. Bitta bilet olib 500 dollar ta'minga mana obunachilar, hammalarga rahmat. Tashagan pullarga rozi bo'lasizlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Allohning yo'lida oilalarni baxtiga, yaqinlaringlarni baxtiga sog' salomat ishlab, yaxshi kelinglar. Hammalarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. To'nni kiydirib. Qani? Ton. Mahram aka. Mana obunachilar birinchi superkassa Glowniy priz 30 ming dollar. Akami o'zini qo'llariga topshiryapman. Qarsagi. Pulni bo'lsin. Yoqilbek akamiz. Voy, jo'rosh. Buni qani yonidagi. To'ylarga Gap yo'q. Rahmat. boshi toshdan bo'lsin. Rahmat. Ilohim. Xursandchiliklarda. Ilohim. Bolalarga beradi. Shahad sheriklarga. Ilohim har hafta keling bizni qishloqqa. Xudo xolasa. Juda xursand bo'ldim, doim shunday inoq bo'lib yuraveringlar. Ko'pincha mahalladagi kelib hammalar Xudo xolasa. Katta prizlarda ko'rishlar nasib. Gap yo'q. Doim sog' bo'linglar. Juda xursand bo'ldim, shunday inoq bo'lib doim yuraveringlar. Rahmat. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Kim bo'lasiz aka? Qani? YouTube'da yutgan ukamizni katta akasi bo'laman men. Ukam o'sha paytda o'ynagan paytda biz unda safarda edik. O'sha turib duolar qildik. Ukalarni haqqiga va xayrli qilib sizlarni nimalarga Allohga solib nima qilgan ekan mana YouTube'da qadar YouTube'da yutib oldi. Mana 30 ming dollarni ukam o'zi nihoyatda qo'l ochiq saxiy bo'lar. Mana Alloh o'sha qilgan hali berguvchi qo'llardan qilsin degan gap rostmi mana? Berguvchi qo'llardan qilib mana Alloh birda bersa Alloh bunga mingta qilib berib qaytarib qo'yadi. O'sha yerlarda hali duolar ijobat bo'ladigan joylarda duolar qiluvdik. Yana bunda katta akasi Toshkentda 2 xonali uy oldi. Undan keyin mana ukam 30 ming dollar turibdi. Bu o'yin o'zi bizni qishloqdan bardavom bo'lyapti. Bu 3-4tasi bu 5-simi 6-simi shunaqa. Bu haqiqiy anaqa o'yin ekan. Hammaga omad tilaymiz. Sarflayotgan pullarni Alloh o'rnida to'ldirib qo'ysin. Xayrli qilsin. Ukam ham yutgan pulini xayrli ishlarga, manfaatli o'zlarini oilalariga manfaatli
xayrli savobli ishlarga sarflasin, yaxshilik kunlarga sarflasin. Yashang. Doim shunday inoq bo'lib yurlar. Rahmat. Qani jo'ralaridan ham eshitaylik, jo'ralari. Qani? Ha. Endi qanaqa qilib qayda oshimiz deng. Ha. Biz Oqilbek mana 30 ming dollar yutibdi. Yashang. Alloh barakasini bersin. Xudoyim umriga, rizqiga, oilasi bilan tinch bo'lsin. Mana shu ishni tashkil qilganlarga ham rahmat. Yashang. Mana qishlog'imizda ham 4-chi, 5-chi yutuq bo'ldi. Xudo xolisa. Haqiqatda ishonchli, yaxshi nima ekan. Mana 30 ming dollarni olib xursand o'tiribmiz. Xudo xolasa do'stimiz yutgani biz yutganimiz. Ehsoni ko'p edi. Ehsoni ko'p o'zi. Ehsonga. Bundan buyog'i ham mana yaxshi kunlarda, mana yaxshi kunlarda dasturxonlarda o'tirish nasib ro'za aylasin. Hammalarga omad ilardi bersin. Keyingi oyga ham kelinglar, xudo xolisa 50 ming dollar ko'tarib. O'ynayapmiz. Ha, xudo xolisa, xudo xolisa. Akaga beringchi endi. Ha. Ha, zo'rmi? Ha. Siz Jiyanlar. Quvvatsiz bo'lammi? Endi keyinchamiz joy. Keling aka. Suyunchiga Ey, 100 dollar olyapti. Kim yaxshi gapirsa, keling aka. Hollar bor, gapirib qo'ying, hollar. Ha. Qani? Allar bor. Ha. Aka o'taman qo'ying. Ha. Biz qo'shni qishlardan keldik ama. Ha, bu ash qo'shni qishloq deylar. Assalomu alaykum aka. Siz kim bo'lasiz? Oqilbek oshnamiz bo'ladi. Kichkinaligidan maktabda birga o'qiganmiz. Maktabda birga hammasi. Birga katta bo'lganmiz. Mana bu bola Rossiyalarda ishlab, bola chaqalari bilan o'g'illarni uyladi, qizlarni umralarga borib keldi, mana bolalarga. Kelinlar, qizlariga davron borib, ularga borib, umra safarlarini qado qildi. Mana qo'li ochiq inson ekan. Xudoyim xush ko'ribdi. Mana beribdi. Mana beribdi. Hammaga bersin, dunyo hammaga bersin. Qishlog'imizga ko'p keladi. Ha? Endi har hafta bo'lmasa ham 2 oyda kelib tursinlar. Oh.